Assalomu alaykum, Baraka biznes kanali kuzatuvchilari. Do'stlar, bugun ham G'ijduvon tovuq bozoridan videorolik tayyorladim. Bilaman, videolarim kam chiqibdi, ya'ni vaqt kamroq, qisqa-qisqa videolar. Harakat qilaman bu haftalardan videolarni uzunroq tayyorlashga. Endi ba'zi bir sabablarga ko'ra, ya'ni vaqt yetishmovchiligi bo'lib, shu sababdan ham kamroq videoga olyapman. Marhamat, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, biz boshladik. 100 000 so'm xonak xo'rozcha. O'sha xo'rozimdan keyin urush qo'ymasdanmi? Yo'q. 200 000 so'm xo'roz. Brahma xo'roz. 60 000dan. 60 000 so'mdan ana bedona. Yangi ushlangan bedonalar. 12 000 so'mdan o'rdak jo'jalar. O'g'larnikiga ham qaramaysan. 12 000 ekan. 2000dan jo'jalar. 5000dan mana bular. Ana bular tag'in. G'oz jo'ja mana 100 000dan. Buni olaymi? Sag' yeganmi deyman? Nimchorroqmi deyman? Bitta nar bitta bo'ldi. Yanga 30 000 berasiz, yana 100 000 beraman sizga. O'zining 13-da. Shunday biladimi? 13 000 desam bilaydi. Jersey gigant 400 000 500 000dan mana xo'rozlari. 150 000dan mana bular. 150 000 so'mdan jo'jalar. Quyonchalar 80 000dan. Nari ikkovi ham. 150 desa beramiz. Ikkovini 150ga beramiz. Polvilikan bular, chistivilikan emas, chachishtirilgan. Gibrid. Gibrid. Keyin nimalar bor? Kurka jo'jalar bor, 50 000 kami bor. Kurka jo'ja. 50 000 so'mdan mana kurka jo'ja so'raganlar uchun. 50dan. 600 000 so'm mana pari g'oz. Bir par g'oz 600 000dan. Bering. 80 000 so'mdan mana tovuqlar, oq tovuq, yosh. Tuxumga tayyor tug'ib o'tiribdi. 90 000, 10 000, bir haftalik tuxum aka, bir hafta. Ha, jo'jalar ana. 10 kunlik bo'ladi ana. Ana. 35-40 ming yo'qman. Ana tovuq ana. 3 ta tovuq qo'li 15 mingga beraman shu tovuqni ana. Unaqa ekan yo'q. Aka sizni Kelishtirib beradilar yana. Nechi pul bu? Mana katta quyon. 400 000 aka, planda. Narmodami? Nar. 400 000 so'm Cho'ri quyon planda. bachchali. Yana katta bo'ladi bu. Quyonlar 350dan, bo'g'iz. Erkagi mana ko'k bo'g'ozana bular bo'g'oz tepadagi. Bu qanaqa bilan turqat? Tovuqcha 80 ming so'm. Qora tovuqchani 80 ming so'm. Uch yuz 80 mingga sotdilar. Quyon katak.